Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzuyimiz ichimliklar tadbiri to'g'risida bo'ladi. Ibn Sino rahmatullohi alayh Ujuz asarining 828-qoidasida aytadilar: "Agar sen xom semizlikdan omon bo'lmoqni istasang, ichingni 3ga taqsim qil." Demak, xom semizlik degani juda ham ko'p ko'rganmiz. Masalan, bir odamga qaraysiz, tanasida yog'i ko'p bo'ladi va go'shti oz bo'ladi. Va u odamda demak tez-tez kasal bo'ladi. Mana shularni men o'zim xom semiz deb bilaman. Agar sen shu holatdan omon bo'lmoqni istasang, deyaptilar. Ichingni 3ga bo'l, deyaptilar. Demak, 829-qoidada ulardan biri nafas olish uchun, ikkinchisi taom uchun, uchinchisi suv uchun bo'lsin, deyaptilar. Bu to'g'risida Shuhrat akamiz ham Tibun Nabaviya kitobini tarjima qilganlarida aytib ham o'tdilar. Nima uchun nafas olishga ham joy qolish kerak degan bo'lsa, men o'z shaxsiy fikrimni aytdim degan bo'lsam, agar taomni hazm bo'lishi uchun havo yetishmasa, u taom hazm bo'lmaydi. Ya'ni bulbit degan kasallik paydo bo'ladi, ya'ni bo'kishlik. Va agarda suv bermasa, unda ham demak taom suyuq bir masga demak kelmasdan taom quyuqlashib, hazmi og'ir ham bo'ladi. Agar taom yemasdan turib quruq suv va havo bo'lsa ham, demak bunda hamma biladi, hech vaqo bo'lmaydi me'dada. 830-qoida: sovuq suvni ozginasi ham tashnalikni qondiradi. Uzoq saqlanib qolgan suv esa, iliq suv esa uni ko'pi senga shifo bo'lmaydi. Ya'ni sovuq suvdan ichish kerak. Qachon? Demak, kun issiqroq paytda, lekin kun sovuq paytda sovuq suv ichish kerak emas. Xo'p, sovuq suvni juda ham oz miqdorda ichish kerak ekan. Aytayaptilarki, shuni ozginasi ham sandagi chanqovni tashnalikni qondiradi demoqdalar. Lekin iliq suvni uzoq saqlanib qolgan, turib qolgani esa senga shifo bo'lmaydi, ya'ni kasallik chaqirishi mumkin demoqdalar. 831-qoidada muzni ichimlikda juda ko'p ishlatma, chunki asablarga zarar qiladi demoqdalar. Nima uchun muzli suv, ya'ni muzni ko'p ishlatma demoqdalar? Ko'p, demak, tayanch harakat a'zolari kasalliklari, masalan, reumatoidning poliartrit oladigan bo'lsak, yoki da boshqa bir o'sha demak tayanch harakat a'zolari kasalliklarini oladigan bo'lsak, mutlaqo ularga sovuq muhitda ishlash yoki sovuq ishlarni qilish yoki sovuq joyda ko'p qolish mumkin emas. Nega? Chunki tomir torayishi paydo bo'lib, asablar zo'r berib ishlashni boshlaydi. Masalan, fizikada bitta qonun qoida bor: har qanday jism issiqlikdan kengayadi, sovuq muhitdan torayadi. Ya'ni sovuq muhitda toraygandan keyin bu barcha a'zolarga o'z ta'sirini o'tkazadi, lekin uzoq vaqt issiq joyda turish ham o'z ta'sirini o'tkazadi. Masalan, men o'zim tajribada ko'rdim, bir bemorni shunaqangi bir holat bo'ldiki, Ramazon oyida ro'zadan keyin, ya'ni og'zini ochgandan keyin juda ham bir to'yib muz deb Pepsi Cola'ni ichgandan keyin qandli diabet bo'lib qoldi. Nega? Chunki oshqozon osti bezida Langergans orolchasiga o'z ta'sirini o'tkazgan deb bildim va bu ta'sirni o'tkazganligi uchun, demak, ma'lum bir miqdorda oshqozon osti bezi qotdi va shuning hisobiga unda, demak, qandli diabet 2-chi turi paydo bo'ldi. Yana ko'p odamlar, demak, o'zim ham ko'rdim, ish faoliyatimda sovuq joyda ko'p yursa bosh og'riydi, muskullarning yozilishi, ishlashi qiyin bo'ladi. Va limon iste'mol qilgandan keyin ham xuddi shunaqa: boshim og'riydi, sovuqligim oshdi deydi, qornim og'riyapti. Nega? Chunki sovuq tabiatli narsa a'zolarni toraytiradi. Va men o'z amaliyotimda ko'rdimki, demak, tuzalishi qiyin bo'lgan kasalliklar, ayniqsa qandli diabet, demak, manba buqoq kasalligi va o'sha demak tayanch harakat a'zolar kasalliklari, artroz, poliartritlar, reumatizm, ya'ni bot deyiladi, mana shular ham qattiq sovuqdan paydo bo'ladi. Endi sovuq suvni kim ichishi mumkin degan savolga 831-qoidada, demak, tanasi baquvvat, zuvalasi pishiq bo'lgan odamligi, ya'ni mizoji issiq xol bo'lgan mizojdagi odamligi
mumkin ekan. Ana o'shaning uchun agarda kimniki mizoji, demak, qon mizoji bo'ladigan bo'lsa, ularga ichish mumkin. Unda ham ko'p emas. Azgincha. Yana aytmoqchilarki, demak, boshqa bir mizojdagi odamlarga, ya'ni o'sha issiqxo'l mizojli odamdan boshqasiga ichilma, ya'ni tanasi baquvvat va demak, badani demak, o'sha issiq, zuvalasi pishiq bo'lgan odamdan boshqasiga ichirmagan demoqdalar. Demak, bundan ma'lum bo'ladiki, qon mizojli odamlar oz miqdorda ichsa bo'lar ekan. Ana endi dasturxon ustida 833-chi qoidada taomlanayotgan paytimizda ko'p bo'ladi, demak, taom tiqilib qoladi. Mana shu hodisada deyaptilar. Dasturxon tepasida xirs qo'yib suv ichma. Demak, shu holat o'tgunicha oz miqdorda. Demak, ko'p bo'ladi. Bir qultum, ikki qultum ichasiz, shu bilan yo'qolib ketadi bu holat, hodisa. Demak, undan keyin ko'p suv ichma deyaptilar. Ko'p suv ichma, ya'ni xirs qo'yib suv ichma deyaptilar. Mumkin emas ekan. Demak, 834-chi qoida: ovqat ustida va hammomdan keyin suv ichib bo'lmaydi. Nega taom ustida? Chunki taom iste'mol qilayotgan payt og'iz bo'shlig'idagi retseptorlar nima chaynayotganini biladi va miyaga shunga qarab turib, demak, axborot beradi va miyada taomni parchalashga tayyorlaydi va biz suv ichsak, bu informatsiyani, axborot o'chib qoladi deb men o'zim taxmin qilaman va demak, kamqonlik kasalligi va yana qandli diabet yoki semizlik yoki yana boshqa bir kasalliklar mana shu taom ustida suv ichishlikdan paydo bo'ladi deb men o'zim ko'p bemorlarga aytaman. Bu meni o'zimni shaxsiy fikrimdir va hammomdan keyin ham suv ichib bo'lmaydi. Nega? Fizikada nima bitta qonun qoida bor. Masalan, o'zimiz ham ko'p ko'rganmiz, amaliyotda bankaga demak, ustidan qaynab turgan suv sosi sinadi, chars etib sinadi. Nega? Chunki boyagi issiq muhitni zudlik bilan, tezlik bilan ta'sir qilish hisobiga sinadi. Demak, inson tanasi ham xuddi shunaqa bo'ladi. Ya'ni siz tanangiz qizib, isib turibdi, siz tashqaridan suv kirityapsiz. Demak, bundan ma'lum bo'ladiki, turli xil kasalliklarni o'zingizga orttirib olishingiz mumkin. Bu to'g'risida, demak, men o'zim alohida kimmanga uchrasa, men o'zim tushuntirib beraman, lekin bu to'g'risida hozir men tushuncha beradigan bo'lsam, vaqtimiz juda ham ko'payib ketadi. Demak, hammom degan so'zga tushuncha beraman. Hammom deb, demak, o'ti issiq xonani hammom deyiladi joyini. Demak, hozirgi bizani uydagi hammom bu hammom emas, yuvinish xonasiga kiradi. Lekin hammomlar o'sha bizadan oldingilarni aytishiga qaraganda juda ham issiq bo'lgan, bug'li xona bo'lgan. Demak, shunaqa hodisalar bo'lgan. Ana endi 835-chi qoida. Demak, kuchli jismoniy harakat, ya'ni badan tarbiyadan keyin va jinsiy aloqadan keyin ham suv ichma, chunki bu bir ofatdir. Nega? Demak, tana qiziydi. Qizigandan keyin suv ichish mumkin emas. Yana aytamiz, demak, keyingisi jinsiy aloqa. Demak, erkaklarda o'sha boyga jinsiy aloqa paytida, jimo paytida, demak, o'sha erkaklik gormonlari zo'r berib ishlaydi va tanada qizishlik paydo bo'ladi. Bunaqa payt ham suv ichib bo'lmaydi va jismoniy tarbiyadan keyin ham, fizkulturadan keyin ham suv ichib bo'lmaydi. Nega? Tana qizib turgan bo'ladi va suv ichsa, mana shu olovni o'chirib qo'yadi. Ya'ni ma'lum bir vaqt o'tsin, undan keyin iching. Misol uchun 5 minutmi, 10 minutmi, yarim soatmi yoki ma'lum bir vaqt o'tsin. Undan keyin iching. 836-chi qoida ekan. Agar senda shunaqangi holat bo'lsa-ki, sen umuman sabring yetmasa deyaptilar. Unda u vaqtda ozgina ich demoqdalar. 837-chi qoida. Endi suvni qachon ichish kerak degan savolga javob beradigan bo'lsak, 837-chi qoidada taom me'dadan ichaklarga qarab o'tgandan keyin deyaptilar. Ya'ni o'sha me'dada pachani bo'lgan undan keyin ichaklarga o'tadi. Demak, bu biz o'qigan adabiyotlardan va ustozlarimizning gapiga qaraganda yarim soatdan keyin
bo'ladigan demak hodisa ekan bu. Ma'lum bir vaqt o'tishi kerak bo'ladi. 838-qoida. Xo'p, o'zingni qondiradigan suvdan yoki sharobdan azgincha ichaver. Demak, shu holatda, ya'ni ichaklar tomon o'tgandan keyin, ya'ni o'zini qondiradigan darajada suv ichsin, deyaptilar. Yoki sharob ichsin. Sharob degani ichimlik degani. Bu aroq, vino, kagor, konyak, shampanski yoki boshqa bir spirtli ichimlik emas, azizlar. Sharob degani ichimlik degani. 839-qoida. Agar shu ichgan suvdan keyin yoki sharobdan keyin ham, deyaptilar. Yana sanda tashnalik, ya'ni chanqoqlik yana paydo bo'lsa, 840-qoidada bilginki, bu tashnalik yolg'onchi narsadir. Demak, ko'p ko'rganmiz, qandli diabet bo'lgan bemorlarda ko'p bo'ladi. Suv lekin qancha suv ichganini bilmaydi. Yana ichaveradi, ichaveradi, ichaveradi. Va yana agarda jigarda kasallik bo'ladigan bo'lsa ham, buyraklar faoliyatiga o'zini salbiy ta'sirini o'tkazadi va hujayralar aro suyuqlik ham ko'payib ketishi mumkin. Azizlar, bugungi mavzuyimiz mana shulardan iborat edi. Demak, kaminaning haqqiga duoda bo'lingizlar. Alloh taolo hammaga mana shularga demak o'qib berdim, amal qilishlikni nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.